100 ta полли, 40 ta lagi. Hoji aka, hammasi bo'lib nechta полли oldingiz? 100 ta pol taqdi. Yo'q, Yo'q, oldingilari bilan. 300 ta. 300 ta полли. Qalay chiqyapti полли larimiz? O'zi qoqyapsizmi? Ha, o'zimiz. Ustalar ham o'zimiz. Ha, iloyim barakasini bersin. Boshdan 300 ta полли oldilar. Hozir lagalarni ham baquvvat zo'ridan oldilar. Qalay? Yaxshi, zo'r. Narxlari ham yaxshimi? Yaxshi. Ma'qul. Rahmat, sog' bo'linglar. Omadlaringni bersin. Xo'p. Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Kelinglar, olinglar deymizlar, nima deymiz? Hamma yo'q bor bu yerda. Rahmat. Arzon. Rahmat, baraka toping. Sal qorong'u bo'lib qoldi, uncha ko'rinmayapti ammo lekin. Ovozimiz chiqyapti. Ha, ovozi chiqyapti. Yaxshi. Rahmat, sog' bo'linglar. Yo'llang, sog' bo'ling. Zarken kurugini yonida joylashgan Totem taxta bozori. Bizda narxlar qulay, kelaverasizlar, keling. Kanalimizga obuna bo'lishni unutma. Bitta layk bosib, yurakchani qizartirib qo'y. Ha, boringizga shukur.